ertaga farzandingiz sizga qaram bo'lib qolmasligi uchun hozirdanoq meros haqida umidini uzing uy qurib berish haqida umidni uzdiring faqatgina o'zi ishlab pul topish haqida o'ylataydigan va shunga majbur qilishingiz kerak bo'lar ekan robert keska aytadi boy ota va kambag'al ota kitobida boy otalar farzandiga nima deyar ekan maktabda yaxshi o'qigin o'zing uchun ertaga qo'lingda insonlarni ishlatishing uchun sen qancha yaxshi bo'lsang bilimli bo'lsang qo'lingda insonlarni ishlatasan kambag'al ota aytar ekan sen maktabda yaxshi o'qigin yaxshi ishchi bo'lasan yaxshi pul topasan yaxshi pensiyaga chiqasan deyar ekan demak ikkita otaning farzandga aytayotgan gapi ikkita ota ham bir xil gap maktabda yaxshi o'qigin biri o'zing uchun ertaga xodim ishlatish uchun desa biri sen yaxshi ishchi bo'lasan sendan zo'r ishchi yo'q deb turib qachonki sen yaxshi o'qiysan yaxshi ishchi bo'lasan deb turib miyasiga ishchilik psixologiyasini singdirar ekan ko'ryapsiza